Xo'sh, raz. Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Freelancer bola kanaliga xush kelibsizlar do'stlar. Bugun biz sizlar bilan Bloom'ni hack qilishni o'rganamiz. Ya'ni Bloom'ni hack qilish emas, o'zini beradigan coinchalarni yig'ib olishni o'rganamiz. Ya'ni drop game'ni full qanaqa avtomatik ish qilishni o'rganamiz. Birinchi bo'lib bizga bu yerda Bloom script kerak bo'ladi. Bu narsani men Telegram kanalimga tashlab qo'ydim. Telegram kanalimiz esa videosida bo'ladi. Videosida ham qo'yolmasak, kirsanglar freelancer bola 2 deb turibdi. Aslida freelancer bola birimiz bor edi, bu o'chib ketdi bu akkaunt. Freelancer bolani o'zi bor edi, u o'chib ketdi akkaunt. Shunga freelancer bola 2 ni ochib qo'ydik. Telegram kanalimiz ko'p narsa tashlamaymiz. Obuna bo'lishlarini ham so'raymiz, chunki bunga ko'p narsa tashlanmaydi. Obuna bo'lib qo'ysanglar o'zlaringga yaxshi. Xo'p. Mana sizlarning ko'zlaringizni tashlab qo'ya qoling. Mana script ketdi. Buni afsuski men o'zim tashlab qo'yishim kerak edi. Просто o'lsam bo'ladi. Buni o'chirib tashlaydi. Delete qilamiz va hop tashlab yuboraman. Zip fayl tashlab yuboraman, ko'rib olasizlar. Ctrl S qilib olamiz va Bloom'ni o'ziga kiramiz va Open ni bosamiz, Launch Bloom'ni bosamiz, ya'ni o'zini ilovasiga kiramiz va aytgancha Telegram bitmasini yo'q qilishimiz kerak. Telegram kompyuterda bo'lsanglar, 3 ta tugmachani bosasizlar, Settingsga kirasizlar, Advanced bosasizlar. Advanced eng pastga tushsanglar, mana bu Experimental Settings degan joyi bor, o'shani bosasizlarda. Password tushsanglar, mana Enable Web5 inspecting. Xullas shu inspecting yoqib qo'yasizlar, password turibdi. Aytib yoqib chiqsanglar bo'ladi. O'shani yoqib chiqasizlar va bu o'ziga kirasizlar va turgan joydan bo'shroq joyga to'g'ri bosib turib inspect tugmasini bosasizlar. Va o'tib turib mobil o'tasizlar, console degan tugma joyi bor. O'sha yerga o'tasizlar va bu yerga kodimizni qo'yib yuborib enter tugmasini bitta bosib yuborasizlar. Enter tugmasini bosganlardan so'ng mana bunaqa narsa chiqadi. Script has been updated the last version degan joy bor. Shu narsa bo'ldi deyish bilan sizlarda mana bunaqa tugma chiqadi. Bloom o'zida turibdi bu. Shunaqa tugma chiqadi, qarorchi. Shunday ham shuni ustiga bosasizlar. Bosganlaringdan keyin mana bunaqa funksiya chiqadi sizlarda. Bu narsani to'g'rilab qo'yishlaringizni nima bo'ladi? Tavsiya beramiz. Masalan, 3 ta freeze hits, ya'ni 3 marta muzlatish bor. Yo'q, bizga muzlatish kerak emas. Chunki bitta ko'tarib bundoq qilib qo'ysangiz bir marta qiladi, bombni bosmaydi va 18 ta o'tkazib yuboradi. Bizda 10 ta qilsak bo'ladi, 10 ta o'rnini o'tkazib yuborsa bo'ldi deb qo'ya qolamiz. Va avtoklikni yoqib qo'yamiz. Avtoklik lozim emas, bu yog'ini to'g'rilab qo'yishimiz kerak. 500 tadan 909 tagacha. Ha. O'z maksimum umidi, hey, juda ekan. Xo'p. Mana qilib qo'yamiz. Bloom sezmasligi uchun minimum 250 tadan va 909 ga o'rdirgan yaxshi. Keyin start bosib yuborasizlar va yana shunday bo'lmasizlar. Bo'ldi, drop game o'z avtomatik ishga tushadi va o'z avtomatik o'ynab ketaveradi. Hech qanaqa narsaga tegayotganimiz yo'q bizda hozir. O'z avtomatik o'ynab ketadi. Siz takoy YouTube'ga kirib turib bir nimalar qilib tursanglar ham farqi yo'q, u o'zi ishlab turaveradi. O'z avtomatik boshlaydi, o'z avtomatik tugatadi. Bombalarni esa bosmaydi. Shunga qarab o'ynab ishlatsanglar bo'ladi. Bu narsani har doim qilish kerak bo'ladi. Har kun, masalan, nechta kelsa har kun qilishlaring kerak bo'ladi. Потому что bu hozir yopganlaridan keyin script ham yopilib ketib qolishi mumkin. Shunaqa qilib ishlatsanglar bo'ladi. Masalan, hozir ko'rsataman. O'ynabdi, ko'rasiz, birorta bombani bosgani yo'q. 400 ta, 402 ta bo'ldi. Avtomatik o'zi yana boshlaydi. Avtomatik o'zi davom etib ketaveradi. Nechta bo'lsa o'shancha qilib. Xo'p. Bu tayyor bo'lguncha biza mana buni zip qilamiz endi. Nima qilamiz endi buni? Compressed zip file. Bloom script. Bo'ldi, xullas, shuni tashlab qo'yaman. Zipdan ochib olib o'zlaring nima qilaverasizlar. Freelancer bola 2 ga tashlab yuboraman. Yuklab olib ko'rsanglar ham bo'ladi o'zlaring. Xo'p, bu qani? Men avtomatikani o'z boshlayapti. 29-30 ta bemalol boshlab ketib ishlayapti. Xuddi shunaqa qilib ishlatsanglar bo'ladi. Agar mabodo tushunmagan joylaring bo'lsa, videoni tagiga o'tib turib, xato kamchiliklarni bosib yozib qoldirsanglar bo'ladi. Hammaga rahmat, sog' salomat bo'linglar.
Bizlar bilan birga qolib, videoga like bosib, tushunmagan joylaringizga komment yozib qoldirsanglar, biz ularga uchun ham alohida nima qilib chiqaramiz. Bu meni asosiy soham emas, lekin bunda kod qo'shilgani uchun men shu narsani sizlarga qilib ko'rsatyapman. Xo'p, bo'ldi. Avtorni o'chirib qo'yamiz. Va o'sha o'yindan chiqib ketamiz. Close away. O'zi sahrin bir avtomatik deb o'ylayman. Boom. Bo'ldi, xolos shunaqa qilib ishlatib olsanglar bo'ladi. Hammaga rahmat, sog' salomat bo'linglar. Videoga like bosib, kommentariy yozishingizni chiqarsin. Hammaga rahmat.